Barchalarga salom do'stlar, sizlar bilan men Artyom Gaming kanali do'stlar. Do'stlar, yangi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videoda biz do'stim bilan survival qilamiz. Hammasi do'stim boshla. Salomlashib, voy tentak. Salomlash. Barchaga salom do'stlar, Artyom Gaming obunachilari. Yo! O'l tentak. Nima gap? Gap yo'q demakda. Ketdim. Sen o'zing narsa yasab ol. Daraxt to'plasang, kallasimga qilaman. Nega daraxt olamiz? Nega daraxt? Versakka kiramiz. Kirka yasaymiz. Artyom tanishlaringga ham aytib, obuna bosib qo'yinglar Artyom Gaming. Men gamingman. Gamers. Ha, yoniq yon. Kirding sen. Nima chiqib kirib yotibsan deydi. Video qo'yib ketay. Do'stlar, uzr endi anaqa u yerda ulaganimizdan keyin internet ishlab turadi, Wi-Fi'da anaqa video reklama Nimaqa? reklama chiqib ketaveradi. Yo, WhatsApp nimaga? Nimaga shunga? Bu shunaqa nolah gapiradi, xafa bo'lmanglar. Senchi sen zo'rsan. Sendan zo'r yo'q bu dunyoda. Yo, hammasi menga. Kirka topor yasash bilasanmi? Minecraft o'ynaganmisan o'zi? Kechqurun 24 ga yetdim, Minecraftda o'tiraman. Jalla. Nima deyapsan sen? 24 ga yetdi. Yana video. Yana. Ay, yana chiqib ketdi. Bugun nima chiqdi? Nima qilyapti bu? Versakka kiramiz, toshli topor. Mana baloger do'stim. Nima gap? Oho. Nima? Yana qo'shildi. Nega senda? O, kirding. Kirayotgan paytingda dahshat qotdi. Qayerda? O, anaqa paydo bo'libsan. Men seni o'ldirib tashlayman. Yo'q, qandaysan? Narsa yasa o'zingga. Men senga beradigan ahmoq. Men tosh beraman bo'pti, buyoqqa. Do'stlar, men bu bolani ko'chada baklashga tegib yurgan paytda o'g'lim. Ey, tosh berdim baklash. Salfetka oling deb, men ko'chada pul sanab yurganimda salfetka oling deb kelgan bo'ldim. Nima qilib kelgan bu? O'xshab mujik bo'lmadi, otasiga o'xshab. Mujik bo'lmadi, baloger bo'lib ketdi u, baloger. Baloger, men shunaqa balogerman-da. Apomistlar endi bu detskida menga o'xshab qiyinchilik ko'rmagan. Oh, sen rasm pulga tejab yuradi. Baloger bo'lib ketdi bu. Balogerman do'stlar, balo. Ay, do'stlar. Datta. Ketdi. Qo'yni o'ldirish kerak. Kechqurunga kiravet kerak. Menga qiziq emas. Kechqurun. Yer tagiga kirib ketdi, yer daraxt chopaman men. Yer tagida daraxt chopa. Yer tagida Sendan zo'ri bu dunyoda. Ketdik shaxta topib temir. Gapi bor aslida. 70-73ligini 70-75 surqash. Aslan gapi. Voy bilam, non qara, non qara. Qishloqda. Qayerdasan? Qo'shim. Ast tipi qilaman bor o'l. Narsalar pulni yig'ishtirib ol ekan. Va menga hech narsa kerak emas, men teleportatsiya qilib bo'ldi. Teleportatsiya. Ha, tog' narig'idami? Ketdi u nega? Ko'rdingmi, tipi qildim. Senga o'xshagan tentak emasman. Eshakni bolasi o'tib bo'ladi. Nima bo'lmaydi, chalib bo'lmaydi. Nimani? Qo'ng'iroq. Va, qoch. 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 Qalem durdimi, pismiq? Psix. Bu yoqqa keling. Birga bir. Ha, bo'ldi. Kel. Bu yoqqa kel, negr. Galimga o'lim, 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 o'lim. O'lim, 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 o'lim. O'lim, o'lim, o'lim. Galimga o'lim do'stlar. Hoppa, temir. Oh, mazza, dahshat temir tushdi. Ha, og'ay qo'ylardan. Darhol nanosini olma. Sen oqbadir. Ha, topib. Do'stlar, man И кровать bor-ku. Nima qilamiz, qo'yni o'ldirib. Tentak. Житель lar uxlamaydimi? Oqbadir. So'kinaverma. Do'stlar, apamizdir. Miyasi ketib qolgan do'st. A, chiqib ket, yo'qol. Hamma narsani yig'ishtirib olaman. Нормально bilmaysan, endi men gapirib qo'yasan sen a. Bu do'stim bot, xafa bo'lmanglar. Kirgin bir gapir, qo'rqib qolasanmi? Otang ham bolang ham ko'rsin. Dadasiga hamma gapni gapiraveradi. Kirding bu yoqqa. Boyagi joydan. Spawn bo'lsang edi. Uy, qishloqdanmisan? Qanisan? Tut, tut. 70, 75. Voy! Do'stlar, qaytdik. Ey, tentak. Oqbadir. Non yesam undan ko'ra. Och qolma, ochib. Artyom Gaming Telegram kanaliga o'tinglar. U yerda juda ham ko'p modlar bor. Modlar? Modlar bor. Yo'q, Telegram kanalim borligini o'zim bilmas ekanman. Bor emasmi? Yo'q. Videoingda aytgansak, Telegram kanalimga o'ting. Har xil modlar bor. Kim aytgan? Men eshitganimga ishonaman, ko'rganimga emas. Ye. Videoingda aytgansa, men Telegram kanalimga o'ting deb. Artyom bir narsa degan. Yolg'onchi. Men Telegram kanalini izlab ko'rganman. Chiqqanmi? Yo'q. Nima gapiryapsan? Bog'layapsan, kir. Kirmaydi-da sen. Bir nima survival qilolmaymisan sen tentak. Oqbadir kanalim. Shipon Friendsga kir. Bos Artyom Gaming. Ha, shu yerda 3 marta bosdim. Mana men gapiraverasan. Qisib tursang kiradi shu. 10 marta qisib turibman. Siz. Ne? Unable to connect to world. Bunaqa joydan o'chirib ol, keyin kir. Bo'cha pauza qilib turaman. Xullas do'stlar, do'stim kirdi. Qanisan? Bilmasam. Bilmayman. I? Va buni shu video yana chiqib ketdi. Endi urushga bormoqchi edim do'stlar, yana chiqib ketdi. Kiravat men uxlayman. Bitta kiravat topdim. Tong qilaman. Ha, qishloqni uxlayman. Kiravat yo'qmi? Kiravat topib. Jigarlar, ana shu hozir kravatni men sikishtirib ketdim. Voh. Da-da-da-da-da. Oqbadir, sen bolani turg'izib berding. Men shunaqa zo'r. Men shunaqa zo'rman aka. Saydaxlar, senegallar, bu videoni jo'natib qo'yinglar. Bemehrda. Shuda to'g'ri. Skeletlarda nima ko'p bilasizlarmi? Skeletlarda suyak ko'p. Skeletlar aqlli bo'lishi ko'p. Voy, jillot oldin odam aytgan. Sen birinchi tamom bo'lasan. Sen ana ikamiz qo'shib o'ynamaymizmi? Faqat alik qilamizmi? Ay, sen kirib Sen ochishing mumkinmi? What? Qoch! Ekran tek zona bor. Qoch! Qotdi, dahshat qotdi. Do'stim, kirdingmi? Sana sevgidan ayirganni ko'tini ayiraman. Davay, ko'tini ayir. Kimdi? Skelet. Skelet. Yo'q. Tentak. Yemma uyga kiribdi skelet. Komanda kuchaytirilgan ekan. Dangal. Ha, seriyozmi? Qan. Qayerdasan? Ana, evet. Ey, to'xta, boraman. Qayerdasan? Jonim bir yarimta. O'lib qol. Nima? Voy men salib qol. Senga to'xta, menga bor. Voy, bila o'lib qoldim. Skelet qansan? Hoppa, bu. Uy, jillot derazadan uncha aniq bu. Do'stim kirib olsin keyin. Do'stlar, va nihoyat do'stim kirdi. Endi chiqsa chiqib ketib qolman, iltimos. Skelet o'ldirib bo'ldim. Sen yana bilaman. Men qonxo'rman. Bitta jon bor. Yarim tegdim. Spawn point qo'yib qo'yma. Qo'y. Yo'q. O'lib ketsam hammasi shashib ketadi, qo'y jo'ra. Artyom Gaming 2012, Artyom 2012, Artyom Gaming. Yo'q qildim men bunaqa do'st. A, keep inventar yoqqanman, долбоёб. Seni yaxshi bilaman hali. Qilaymi? Qotdi mana, yana qotdi. Bo'ldi. Mana. O keldi. Raqib. Keyin qo'shib. Mana. Mana. Долбоёб. Bizni cho'ng. Yo, Artyomga zakama, братишкам. Artyom Gaming 2012-yil, ismi Said Ahror. Ha. Jo'ra qiz. Seni o'ldirsang aytaveraman. Keldingmi? Keldingmi oldimga? Qayoqda kelaman? Teleport Stevie, to Stevie. Men Steve emasman. Endi bormi? O'ldira olmasam shundan keyin. Qoch! Artyom Game Jizzax viloyatida yashaydi. Aslanbay deb qo'yardi. Zarbdor tumani. Jo'ra qiz. Navoiy mahalla. Xullas do'stlar, video yondi. Do'stim bilan ancha ishlar qildik. Anaqa ishlar qilmadik, endi do'stim chiqib ketaverdi. Xullas do'stlar, hozir kim zo'r uy qurakiga o'ynaymiz. Meni narsalar bor, bo'ldi, hammasi bor. Mana shu yerdan quraman. Yo'q, tekisroq joy kerak. Xo'p, mana shu yerdan. Mana shu yerdan quraman men uyimni. Voy. Yana chiqib ketdingmi? Do'stlar, kirdik va uy qurdik. Ya'ni men qurib bo'ldim, hamma do'stim uyi, ha, ana shu ko'rib turganlaringiz. Hozir men o'zimning uyimni ko'rsataman. Ha, ana savdogarning orqasida. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Video tugashiga ozgina qoldi. Va mana mening uyim. Hozir ichkarilarni ko'rsataman. Mana do'stlar, dahshat chiroyli uy bo'lgan. Albatta obuna bo'lib qo'yinglar shu uy qurganim uchun. Pauza qilib qurdim. Keyin nima edi? Zombili suvdan, zombi suvdan mana shu trident bitta chiqdi. O'shani o'ldirdim, mana shu tushdi. Yaxshi do'stim, xayrlashib qo'y. Oy, oy, oy. Qancha joning ketdi? Nima meni bag bo'lib qoldi. Sandig'im yondimi? Yo'q, o'ldirib yubordim atayin. Bo'ldi, yaxshimisan? Xayrlash, uyda men yutdim, tushundingmi, tentak? Xayr do'stlar. Sizlar bilan men do'stim bo'ldi. Do'stim, men uyimga nechidan nechi baho berasizlar? 10dan nechi berasizlar? Artyom Gaming'ning uyini yuqoridan o'tishga ketib qoldi. Isbotlab ber, isbotlab ber Baxki. Tushib ketdi, tushishga ketdi. Isbotlab ber Baxki. Ko'rib boq. Baxki, trident. Tushib ketdi, ko'rib boq. Baxki. Asamizmi? Tushishga ketdi uyim. Voy, voy, voy. Uyim men qurdim, aldayman. Ko'rasizlarmi, u qilichni o'ldira olmadim men trident. Ismi Said Ahror, 2012-yil. Ko'chsan, kesib tashlayman shu joylar. Bo'pti do'stlar, hammalarga xayr. Tridentimni ber. Ot. Yaxshiman. Oqpadar. Bo'pti do'stlar, sizlar bilan Artyom Gaming va uning do'sti Behruz bo'ldi. Hammanglarga xayr. Artyom Gaming ismi Said Ahror. Xayrlashish to'g'ri. Xayrlash, xayrlash. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. O'ldirdi siqirt. Hozir tridentim olay. Negirdi. Dahshat qotyapti. Olib kel tridentimni, qanisan? Olib kel. Olib kel, ot. Ot. Duxing yetadimi, ot? Ot. Qo'lda savalab o'ldiraman. Qani? O'z sinib qoldi trident. Uy, dahshat jonimni oldi trident. Hammalarga xayr, sizlar bilan Artyom Gaming va uning do'sti bo'ldi. Baxki, oldimda xayrlash, Baxki, Baxki, Baxki. Qo'lda yoyaman do'stlar. Qilichda. Voy, voy, o'lib qoldim. Baxki. Bu yoqqa kel, uchinchi urinish bo'lsa ham o'ldiraman men seni. To'xta, men ana qotib qoldim. Nima o'ldiribsan? Mana video chiqib qolgan, video chiqib qolgan, nima o'ldiribsan? Voy, menga ham video chiqib qoldi hozir. Do'stlar, hozir oxirgi PvP va video tugaydi bu yoqqa. Voy, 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 voy. Yo, men jonim kam lekin, ha, sen joning to'la. Ha, bo'pti, man to'ldirib ol, to'ldirib ol, to'ldirib ol, yana nima derkan. To'xta, men o'ldirib boshqatdan. To'la bo'lar jonim. Bu yoqqa. Hamza, Ha. bir shapat. Bu yoqqa. Voy, men jonim to'ldimi seni. Ko'ryapsan do'stlar, PvPda men yutdim. Bo'l, bu yoqqa xayrlash. Vaqt ko'p bo'lib ketdi. Hammanglarga xayr, sizlar bilan Artyom va uning Orqaga urma! Pishqon, uying men.